Yaxshi niyatlar bilan sotuv bo'limi qurdingiz. Sotuv bo'limiga 4 ta menejer oldingiz. KPI'larni joriy qildingiz, voronka продажlarni yozib chiqdingiz. Sotuv bo'limimiz uchun kerakli sharoitlarni hammasini yaratdingiz. Lekin shunaqa bo'ladiki, menejerlardan so'rasangiz, nima bo'ldi? Savdo bo'ldimi, yo'qmi, natija qani deb so'rasangiz, menejerlari sizga har doim savdo yaxshi emas, chunki mahsulotimiz yaxshi emas, narxni tushirish kerak degan e'tirozlarni bildiradi menejerlar. Akalar, unaqa emas. Menejerlarni e'tiroziga ishonib qolmang. Ular nimaga unaqa deydi desangiz agar, chunki menejerlaringiz kun davomida Instagram, TikTok shunaqa sotshetlarga kirib o'tirgan bo'ladi. Lekin siz kelganingizdan keyin rahbarga bir nima deyish kerak-ku. Shu uchun mana shunaqa e'tirozlarni qilishadi. Narxlarni tushirish kerak, mahsulotimiz yaxshi emas, sifatini yaxshilash kerak degan. Lekin siz mana shu hollarda ko'p o'ylanib qolasiz. Rostdan ham mahsulotim yaxshimi degan e'tirozlarga ishonib qolishingiz mumkin. Ishonmang. Sizga tavsiyam nazoratni kuchaytiring. Chunki nazorat daromadga teng.